Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Agarda kanalimda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Azizlar, kanalimda Muhammad Yusuf Devonzoda, ya'ni Nat Yusuf Xarratov haqida bir ma'lumot berib o'tmoqchiman. Chunki mana ensiklopediyalarda faqat bir ikkita rasmi bilan hayoti ijodi berilgan, o'shani bir video rolik qilib tayyorlashga harakat qildim. Agarda yoqsa bitta like bilan siylab qo'yasizlar. Unda video roligimizni boshlaymiz. Taniqli tamburchi, sozanda, xonanda, shoir, bastakor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Nat Yusuf Xarratov 1889-yilda Xiva shahriga yaqin Shayxlar qishlog'ida tug'iladi. Yoshligidan xonanda, sozanda bobosi Hoji Niyoz ota yonida tez-tez musiqa eshitib, she'riyatga qiziqadi. Buni ko'rgan otasi Nat Yoqub Xarratov o'g'lini Komil Xorazmiyning o'g'li shoir, musiqachi Muhammad Rasul Mirzoboshiga shogirdlikka beradi. Muhammad Rasul Mirzoboshi shogirdiga tambur chalish sirlarini, she'r, g'azal yozish sirlarini o'rgatadi. Bundan tashqari Nat Yusuf Xarratov o'sha zamondagi zabardast hofizlar, sozandalardan, ya'ni Nat Yoqub Pozachi, Qalandar Do'mmas, Masharif Qambar, Qurbon Sozchi kabi ustoz sozanda xonandalardan maqom yo'llarini, maqom kuylarini chalishni o'rganadi. Nat Yusuf Xarratov choykar taxallusi bilan she'rlar yoza boshlaydi. Choykar taxallusi bilan yozgan she'rlari mana Xorazm maqomlarining aytim yo'llaridan ham o'rin olgan. Navo maqomida, Duyoh maqomlarida mana shu yozgan g'azallari aytilinib kelinyapti. Bundan tashqari Avaz O'tar o'g'li bilan yaqindan do'st bo'lgan Nat Yusuf Xarratov o'sha davrda maktablar qurishda, internatlar, klublar, choyxonalar qurishda faol qatnashadi. 1923-24-yillarda Xivada birinchi bo'lib musiqa maktabi ochiladi. Ana shu musiqa maktabda Nat Yusuf Xarratov milliy musiqadan darslar beradi. 1925-yilda Mullo Bekjon Rahmon o'g'li bilan Muhammad Yusuf Devonzodani Xorazm musiqiy tarixchasi nomli kitobi arab tilida, arab alfabetida nashr qilinadi. Bu kitobda shu 19-chi asrdagi madaniy hayot, ya'ni shu maqom ustozlari, maqom kuylari, shu davrdagi bo'lib o'tgan shu xonlarni hammasi shu kitobda batafsil yozib o'tilgan. 1930-yilda Nat Yusuf Xarratov Samarqandga ishga taklif qilinadi. U yerda musiqa va xoreografiya ilmiy tekshirish institutiga professor unvonida borib ishlab, shu bo'lg'usi talabalarga milliy musiqadan dars beradi. Shu paytda o'qigan talabalardan Muxtor Ashrafiy, Doni Zokirov, Manas Leviyev, Mutavakkil Burxonov, Sharif Ramazonov, Rahmon Ollabergenovlar shu ustozdan milliy musiqa ta'limlarini olganliklarini faxrlanib gapirganlar. 1935-yilda Nat Yusuf Xarratovlarning oilasi Toshkentga ko'chib borgan. U yerda dastlab O'zbekiston radiosida, keyin Alisher Navoiy opera va balet teatrida sozanda bo'lib ishlagan. Bundan tashqari Nat Yusuf Xarratov chang cholg'usini xromatik tovush qatoriga o'zgartirish ustida ishlab yordam bergan, ya'ni mana musiqaviy tilda
aytiladi. Mana bu diatonik bo'lsa, mana bu klavishlar qo'shilgandan keyin, ya'ni boshqa sharq xalqlari bo'ladimi, g'arb xalqlarini milliy musiqalarini chalish uchun moslashtirib, changni takomillashtirishda qatnashgan. Undan tashqari mana chokar taxallusi bilan yozgan g'azallari mana Mustayizot uforisi deb aytamiz, hamma biladi. Husning guli to bo'ldi jahon mulkida paydo, ey sho'xi parizot. Soldi ani ishqi boshima kulfati savdo, qilgil mana imdod deb aytiladigan mana ashullasini hammangiz bilasizlar. Mashhur hofizlarimiz tarafidan ijro qilinib kelinyapti hozirgacha. Mana shu asarni Matyusup Xarratov yaratgan, bastalagan. 1937-yilda Moskvada o'zbek san'ati dekadasi bo'lib o'tadi. Shu paytda ham Matyusup Xarratov o'zini chang cholg'usi bilan qatnashib, Belarusiyada bo'lgan konsertlarda Nikolay Mironov rahbarligidagi mana shu konsertlarda faol qatnashib, shu yerda ham Matyusup Xarratovni qo'shiqlari, kuylari ijro qilinadi. Matyusup Xarratov Ulug' Vatan urushi yillarida ham bir qancha musiqalarni, she'rlarni yozgan. Shulardan Bahodir yigitlar, Qahramon uchuvchi, Farhod uforisi, O'zing, Bahodir yigitlar kabi she'rlari va musiqalari shular jumlasidandir. Matyusup Xarratov O'zbekiston Oliy Soveti qarori bilan mehnat bayrog'i ordeni bilan va bir qator faxriy yorliqlar bilan taqdirlangan. 1944-yilda esa O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi unvoni bilan mukofotlangan. Matyusup Xarratov 1953-yilda Toshkent shahrida vafot etgan. Urganch shahridagi musiqa bilim yurtiga Matyusup Xarratov nomi berilgan. Matyusup Xarratovni mana farzandlari O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fozil Xarratov, mana taniqli changchi, keyin qizlari Muslima Xarratovalar ham shu Matyusup Xarratov izlaridan borib, o'zbek san'atiga o'zlarini hissalarini qo'shishgan. Yanagi videolarimda xudo xolasa shu O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, taniqli changchi Fozil Xarratov haqida ham bir videorolik tayyorlashga harakat qilaman. Men ham shu Matyusup Xarratovlarni izdoshi bo'lganimdan faxrlanaman. Mana mening qizim ham shu chang cholg'usida hozir shu musiqa maktabida o'qib, tahsil olib kelyapti. Hozir shu Matyusup akani bir yozgan Yoshlar valsi degan bir bitta bir chiroyli asar yaratgan o'shani bir qizim ijrosida shu video rolikka joylashtiraman.